Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Ulug'bek Ismonov. Bugungi videorolikimiz balon va diska narxlari haqida bo'ladi. Sizlarga ozgina bo'lsa ma'lumot qoldirib, narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Mashinalarga bor ekan. Asatim ham juda ham keng ekan. Xohlasa o'rnida tanishtirib ko'rsatib o'tasiz. Tepada yana boshlaymiz. Mana shunday bukkiga 19 razmerda. Oqi ham bor, mokrisi ham. Ikki xil svetda. Ikki xil svetda. Oqi, mokrisi. Narxi? Bular 800 dollar. 800 dollar. 800 dollar. Bitta komplektatsiya. Oqchi oqi. Oqi ham bir xil. Ikkovi narxi bir xil. Oq mokri. Mana bularimiz mana ikki uchlarga. Mana bu dizaynlarda mana. Hozir ko'proq endi so'rab turishgan shular. So'rab turishganim mes bo'lyapti aka. Mes mana Captiva aka. Litiyamlar? Litiy. Hadovayga qanaqa ta'sirlari yo'qmi? Hadovayga endi shahar ichida yursiz, o'zingiz yurgan yaxshi. Xo'p. Mana aqabaqa chiqqan bo'lsa endi uzoq yo'lga. Uzoq yo'lga chiqib bo'lmaydi. Ha, jiddiy qattiqlik qiladi. Tushunarlik. Pulni qancha bo'ladi? Mana shu o'rtadagi. Mana shularda mana shular 320 dollar qilib beramiz. 320 dollar. Mana unda hali ham, bunisi ham. Mana unisi 300 dollar. 300 dollar. Ha, yana qoradan emas, chiroyli ekan, yangi dizayn ekan. Mana shu yerda dizaynerlar hali Bet Shilipovga chiq qora. Kechqurun yurganingizda fosfor bo'ladi. Yonibi? Yona. Yorug'lik tushganda fosfor qaytaradi. Mana mana ularimiz ikki uch kun mana biz Lasetti'ga mana Gentra mana aka o'ziniki. Zavodskoy bular mana. Zavodskoy. Mana ularni ikki uch ularniki mana. Mana shu Gentra dedingizmi mana Zavodskoy qancha? Mana shu oddiysi? 220 dollar. 220 dollar. Yondagichi? Bu 300 dollar. 300 dollar. Buni yondagisi? Bu 200 dollar. 200 dollar. Bu o'sha 300 dollar. Shunarlik. Mana menimcha bular Spark'niki bo'lsa kerak-a. Bular Spark'ga tushadi. Nexia 3 4-chi pozitsiyasi diskasi. Nexia 3 ni 4-chi pozitsiyasi diskasi bu. Spark'ga tushadi. Bular Zavodskoy avtomat korobkada shunaqa chiqyapti. Avtomat korobkada 3 4 shunaqa chiqyapti. Yo, 4-chi pozitsiyasi. 4 o'zida chiqyapti, bu Spark'ga juda tursa kerak, yarasa kerak-a. Chiroyli chiqqan Spark'ga shular. Xo'p, pulini ayting bo'lmasa. Bular 220 dollar. 220 dollardan a bular a? Tushunarli. Bular qanday bir paramiz degan. Mana mana ular mana mana ular trekkerga mana Malibu kerak. Aha. Mana u Captiva'ni o'zim 1500 ga sotdim. Mana u ham trekkerga mana. 19 ga sotib edim. 18. Mana 18. Ana shu 18 narxini aytingchi. Mana shularni 750 dollardan beraman, mana unisi 600 dollar. 600. 750 dollar, 600 dollar. Ha. Mana ularimiz 800. 800 dollar. Ha. Tipadagilar mana Malibu 2ga imparalari. Mana unimiz Captiva'ga. Mana uni tipadagilar. Ha, mana u BMW'miz bor. BMW. Ha. Captiva'ga ichi mana Matriz. Ichi Matriz. Matrizni. Puli? Puli ham 800 dollar bu. 800 dollar. Mana Malibu 2ni 20-si. Puli? Qancha tursa kerak bu? Puli bir xil. 800 dollar bu. 800 dollar. Ha, keyingi qatorga o'tsak. Vitolari. Vitoga mana. Merslari. Ha, Mers. Mana Malibu'da 3-chi pozitsiyasi diskasidan. Pulni ham aytib o'tsangiz. Puli 800 dollar bu, mana ulari 750 dollar. 750 dollar. Mana mana ularimiz mana mana bular hammasi Spark, Nexia 3 Cobuslarga tushadi. 17-ni uski valo bo'ladi. Ha, razmerni aytib o'tingda. 17-lik razmer. 17-lik razmer. Puli? Puli 360 dollar. 360 dollar. Kelishilgan holda o'tib beriladi. Yo'q, bo'ladigan narx. Bo'ladigan narxni aytdim. 360 dollar, tushunarli.
Mana mana ularimiz eng hozirgi modadagi diskalar. Mana mana u eng yangi kelgan oxirgi modeldagi kelganlar. Aha. Mana u puli 260 dollar. Qatorlar shunaqa hozir? Ha, mana shu qatorlar shunaqa. Eng modadagi diskalar hozir mana shular. Mana u bu aka. Eng oxiri kelganlari. Bu ham. 360 dollardan mana shu qator. Endi past qatorga o'tsak, bularimiz Lasetti'lariga. Aha. 17 lik. Bularni ham shunaqangi narxda qilib beramiz. 360 dollardan qilib beramiz. 360 dollardan. BMW, Lexus, Vossem. Hozir aytib o'tgandek, BMWni oqi. Ko'rsatib, qorani oqini oqqa, shuni oqqa. Bu Mercedes-ga ham. Bular ham 360 dollardan, ha? Mana Vossem. Mercedes 222 ning yangicha modeli bu. Tushunarli. Har xil bor ekan, tanlashaveradi-da. Tanlashaveradi. Mashinani tuning qilgandan keyin o'sha tuningga qarab ham olishaveradi. Rangiga moslab. Mashina rangiga moslab. Rangiga moslab. Olinaveradi. Pastga qatorlarichi. Lexus mana diskasi mana. Arzonroq bo'lsa kerak. Bular eski diskasi. Captiva mana aka. Qancha o'sha Lexus deganingiz? Lexus 300 dollar. 300 dollar. Mana ular ham 300 dollar. Mana u Mercedes mana hozir aytib o'tgan qorasi, o'shani qorasi. Aha. Bu ham 300 dollarmi? 360 dollar. 360 dollar. Mana Gentra'ni bir shilipovkali, yaltiroqligi. Nikelligi. Nikelligi, fosforligi. Mana Malibu kema Gentra'ga tushganlik puli bir xil. Ha. 360 dollar. 360 dollar. 360 dollardan. Mana Malibu kema Gentra'ga tushganlik. Malibu Gentra'ga tushadigan. 16 bo'ladi. 17. 17. 17 razmendi. Mana Vossemda mana uni qiyshadi. Burilgan. Ha. Demak, mana u standartnikidan sal xirg'on burilgan ekan-a. Qiyshiq qilar. Puli? Puli 360 dollar. Bu ham 360 dollardan. Gentra'ni mokri rangi. Aha. 350 dollar. 350 dollar. 17 joyma. Mana Bravo usti diskalari ekan. Puli? 17 360 dollar puli. 17 joyim 360 dollardan. Mana Mers 222 niki. Aha. 330 dollar ekan. 330. 16 razmerda. 16 razmerda bular. Lasetti Gentra'ga tushgan razmerda. Tushunarlik. BMW Lasetti'ga tushganlari. Bular ham bir xil puli. Ha, 330 dollardan qilib beramiz. Mana Mers 330 ekan. Ha. Bravo. Vossem. Vossem ana aslida. Mers. Qator bor ekan. Pastki qator 330 dollar. 330 dollardan pastki qatorlar. Endi bu yerda vibr juda ham ko'p. Kelib tanlashlaringiz mumkin. Demak, turib ko'p ekan. Shunaqa. 15, 16, 17, 19 gacha bor. 20 gacha bor. 20 gacha bor. Turkoyla har xil dizaynda har xil fasonda. Mashinani rangiga qarab, tuning holatiga qarab turib, ularni o'zlarimiz moslaydigan qo'yib beramiz. Ha, bularimiz Sparklarga. Sparklarga. Sparklarga 15 Mercedes, Vossem, Vossem, BMW mana bularimiz eng yangi diskalar mana ular, yangi kelganlar. Eng yangilar hozir modaga kirib turgan diskalar. Bularning narxi 300 dollar. 300 dollardan. Hammasi? Hammasi. Mana u Gentra'niki oldim. Uni Cobalt diskasi, 4-inch avtomatik. Sparkga tushadi. Tushadi. Shu ham chiroyli chiqadi. Vossemni ham turib ko'p ekan, dizayni. Vossemni dizayni ko'p. Chiroyli chiqqan ekan Vossem. Mana shu matrisi ajoyib tursa kerak, qo'yilgandan keyin ochiladi yozuvlar. Mana pastdagisi ham. Sal dizayni boshqacharoq. Ko'rinadi, turib juda ham ko'p. Diskalar mana. Endi mana buvlar, ya'ni rabochilar. Rabochilar. Qani bularimiz Lexus. Yangi diskasi. Lexus yangi diskasi. Yangi diskasi. 250 dollar shu turishi diska bilan. 250 dollar. Komplekt, balon diski, komplekt. Diska bilan komplekt.
Bunisi? Bunisi Impala. Impala 16'lı ya gene mi? 16'lı. Lacetti geç şu adı. 150 dolar. 150. Mesela BMW mokri rengi 330 dolar. Balon balonu. Balon ve araba. Şimdi. Ne trekkerde branch face sasın diskası. Aha. 300 dolar bu diske balon. 300 dolar. Bu yerli yani gene bu zaten. Yerli yani. Yerli yani gene bu. Pirigam. Soğuttan yine yürüp gelin. Hiç. Anlaştırı var mı? Anlaştırı. Bunun için mi? Bu Malibu 17'si. Branch face alalı. Yani eski çıkan biraz. Yani çıkanlarını şu diskası. Diske balon. Nakıt? 180 dolar. 180 dolar. Bu Malibu French Space Sass'ın diskası. Aha. Bu 100 dolar. 100 dolar. 100 dolar şu an. Tracker'da böyle French Space Sass'ın diskası. Tracker'dik ya bu. Tracker. French Space Sass'ın diskası. Tur. Tur? Tur. Pülü? 800. 800 dolar. Diske balon. Diske balon. Komplek. Bunlar tapti var abi. Çölası? Ha, çöl. 18. 18'lik. Captiva'nınki. Pülü? Ben onunsa bana 800 dolar. 800 dolar. Onunsa 700, onunsa 650 dolar. Halat ya karabeyi. Halat ya. Onunsa işler. Kupra bu yani. Riro. Kuna tıra oyna. Halat ya karabeyi. Ne yapalım? Bakın nakli tıra oyna. Şuna aldık. Ben de. Şimdi bunlar... Bunlar lasetti ya. Hamas lasetti. Hamas lasetti. Bunlar lasetti ya. Sparta Zavatskoyları mı hanımcı? Ha, Zavatskoyları. Pirigon, Centralar, Pirigon balonlar. Pirigon balonlar, Zavatskoy. Bu hamas kirişilgen halde iken de bunlara ne yapı? Orta çakan çırayı toplayacağız. 1 milyon. 1 milyon atrafı. 1 milyon 100 milyon. 1 milyon 1 milyon 1 milyon 100 atrafı da. Yani almıştırıp getirip üstüge pülünü gelişip almıştırıp geçse bulalı. Katlaşlı olalım, koyuyla. Diskeler de, Zavatsko ya. Bula kança bula? Rabati, 250 bin isim. 250 bin. 250 bin isim değil mi? Kalla bak bit orasılar. Zavatsko, kora diskeler. Telefonda nerede? Biliyor musunuz?